Cuma namazını ikinci rekatiga rukudan so'ng qo'shilgan odam jumaga yetishgan bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu masala ixtilofli masala. Fuqaholar, jumhur fuqaholar jumladan Imom Ahmad, Imom Shofiy va Imom Malik aytishganki, agar juma namozini oxirgi ikkinchi rakatiga yetisha olmay qolsa, bu juma bo'lmaydi, bu odam peshin niyatida to'rt rakat qilib o'qiydi namozni deganlar. Ya'ni bu dalillari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man adraka rak'ata minas solati faqad adrakaha." Kimki agar bir namozdan bir rakatiga yetsa, shu namozga yetishgan bo'ladi. Ya'ni buni mafhumidan chiqadiki, agar bir rakatiga yetisha olmay qolsa, namozga yetisha olmas ekanda degan tushuncha chiqadi, ya'ni mafhum chiqadi. Ammo Abu Hanifa rahimahulloh kishining usullaridan o'zi mafhum shar'iy dalil sifatida olinmaydi deyiladi, dedilar. Shundan, ya'ni agar namoz imom salom berguncha, agar imom salom berguncha inson yetishib qolsa, shu jumaniga yetishgan hisoblanadi deganlar. Vallohu alam, bu masalada bizni fatvomiz, ergashganimiz Abu Hanifa rahimahulloh aytgan narsa gaplari. Ya'ni imom salom berguncha agar yetishib qolsa, inshaalloh juma niyatida bo'lsa, o'sha jumaga yetishgan bo'ladi. Bunda boshqa gaplar ham bor. Hattoki ba'zi fuqaholar aytishganki, agarda jumani xutbasiga yetisholmay qolsa, keyin to'rt rakat o'qisin u odam. Xutbaga yetisholmay qolgan odam hattoki juma peshinni, xuddiki peshinni o'rnida turadi, ikki rakat juma, peshinni ikki rakati, qolgan ikki rakatiga xutba turadi. Xutbaga yetisholmay qolgan odam go'yoki o'sha ikki rakatiga yetisholmay qolgan hisobda bo'ladi deb shuni aytishgan. Lekin jumhur aytishganki, yo'q, jumani xutbasiga yetisholmasa ham oxirgi ikkinchi rakatini rukusiga yetishib qolsa jumaga yetishgan bo'ladi. Agar rukusiga yetisholmay qolsa, bu odam to'rt rakat qilib o'qishi kerak degan ekanlar. Abu Hanifa rahimahulloh va boshqa fuqaholar aytishganki, salom berguncha, imom salom berguncha yetishib qolsa, u yetishgan bo'ladi. Xuddi boshqa namozlarga qiyoslab aytishganlar buni. Ya'ni bundagi javobimiz shu: salom berguncha inshaalloh agar yetishib qolsa, jumaga yetishgan bo'ladi. Vallohu alam. Mafhum degani o'sha bir narsani aytilganda, bir narsa aytilganda uni qarshi ma'nosi. Masalan, kim agar bir rakatiga yetishsa, yetishgan bo'ladi desa, agar bir rakatiga yetishmasa, demak yetishmagan bo'lar ekanda degan tushuncha mafhum degani.